Welcome to Subhan Studio. Subhan Media. Chilanzarskiy rapper, bad boy. Kim qiz farzand ko'rib, uni yaxshi tarbiyalasa, qiyomatda ota onasiga do'zaxdan parda bo'larkan. Kim ota onasi uchun agar vaqt ajratmasa, vaqt o'sha insonni ota onasidan ajratarkan. Sergilinskiy Subhan. Erkak ayol uchun hamma narsaga tayyor bo'lsa, demak, o'sha erkak ayolni chin dildan sevadi. Ayol erkak uchun hamma narsaga tayyor bo'lsa, demak, o'sha mehribon ayol uni onasi bo'ladi. Sergilinskaya Shahnoza. Erkak uchun xotin xunuk bo'lishi mumkin oilada. Farzand uchun eng go'zal ayol ona bu dunyoda. Ona bu dunyodagi tikansiz atirguldir beozor. Uni tepishga faqat qornidagi go'dakni haqqi bor. Ota ona dramasi. Kimnagadir yig'lashing, kimnagadir kulishing, kimnagadir yashashing, kimnagadir o'lishing, kimnagadir sinishing, kimnagadir ko'tarilishing, faqatgina ota onangga kerak sani tirikliging. Kimdir so'kar onasin, kimdir urar otasin, kimdir o'sgan onasiz, kimdir esa otasiz, kimdir urarkan o'g'lin, kimdir so'karkan qizin, kimdir yashar qizsiz, kimdir esa o'g'ilsiz. Oqmasin onamni ko'zlaridan yoshlari, egilmasin otamni mag'rur boshlari. Iltimos, faqatgina o'zing bo'l hamroh. Otam bilan onamni asragin, Alloh. Otam bor, onam bor, qaysi boydan kamim bor? Onamni yig'latishga faqat piyozni haqqi bor. Otam bor, onam bor, mani nima g'amim bor? Mehribon onajon, sizdan makka tillo qarzim bor. Bolam deb dunyodan kuyunib o'tar, farzandidan kutsa shirin so'z kutar, topgan tutganini beminnat tutar. Mehribon onajoningni boshingda ko'tar. Qibla bo'lmaganda sizga sajda qilardim, ona. Man uchun siz hayotda yagonasiz bir dona. Namoz o'qisangiz, sizga joy namoz bo'liyada. Borligingiz o'zi manga katta davlat dunyoda. Boshlanarkan jannat onalar oyog'i ostidan. Hech narsa ustun bo'lolmas onajonim mehridan. Makka mani uyimda, chunki onam yonimda. Sog'lom qo'llarim ishda, faqat Alloh qalbimda. Ko'zlarim oqu qorasi o'zingizsiz, onajon. Juda ko'p yig'latganman sizni man nodon. Mani kechiring, iltimos, mehribon volidam. Duo qilaman, ko'zlaringiz yig'lamasin hecham. Mani suyangan tog'im o'zingizsiz, otajon. Juda ko'p azob berganman sizga man nodon. Mani kechiring, iltimos, qiynar mani vijdon. Qilgan xatoyimni tushunib yetdim allaqachon. Yoshligimda ko'chadan kalta yeb kirganimda uyga, tizzangizga o'tqizib erkak yig'lamaydi dudingiz manga. Mana ko'zimda yosh bilan yana kirvonman uyga. Vijdonim aytadi, ota onang uchun nima qilding deb manga. Mani kechiring, aytganingizni qilmay ketardim ko'chaga. Ko'cha etdi, bu dunyodan ketadi hamma ertaga. Aytardingiz yoshligimda, yengilma deb qiyinchiligi. Qiyinchilik etdi ichida, hammasi zo'r bo'ladi ertaga. Otangni qadriga ota bo'lsang yetasan, onangni qadriga ona bo'lsang yetasan. Erta indin ularga rahmatlar aytasan, bir kun baribir bu dunyodan ketasan. O'g'lidan dili og'rib, yomon ranjisa ota, hech qachon o'g'lini yo'li bo'lmaydi hayotda. Ota uchun eng og'ir yuk bu sinovchi dunyoda farzand tobutini ko'tarish qo'llari bilan yelkasida. Ota duosi tugamas davlat, ona duosi ishingda omad. His etguvchi ular g'animat, ota ona duosi oltindan qimmat. Dodam olamdan o'tganda yomonam yig'lagandingiz. 7 yosh edim o'shanda, hecham chidolmagandingiz. Chidolmasdan rostdan yig'lab, yolg'ondan kulardingiz. Yoshlikda yolg'ondan yig'lab, rostdan kularkansandir deysiz. Dunyo qanaqa qurilgan o'zi, hayron bo'lyapman ada. Ota onasiz hayotni tasavvur qilish qiyin bo'lsa kerak juda. Qanaqa hayot o'zi bu? Boshida yashaysan birga, oxirida navbat bilan sekin ko'msa go'rga. Ko'zlarim oqu qorasi o'zingizsiz, onajon. Juda ko'p yig'latganman sizni man nodon. Mani kechiring, iltimos, mehribon volidam. Duo qilaman, ko'zlaringiz yig'lamasin hecham. Mani suyangan tog'im o'zingizsiz, otajon. Juda ko'p azob berganman sizga man nodon. Mani kechiring, iltimos, qiynar mani vijdon. Qilgan xatoyimni tushunib yetdim allaqachon. Dunyo bizaga kelmagan, biza dunyoga kelganmiz. Dunyo bizadan ketmaydi, biza dunyodan ketamiz. Aytinglar, ota onamiz uchun biza nima qilganmiz? Kimdir oldin, kimdir keyin, bir kun baribir ketamiz. Qizlar bilan yuramiz, har xil sovg'a beramiz, lekin afsus, uyga ikkita non ko'tarib kirolmaymiz. Katta bo'lib rizqimizni har xil joydan teramiz. Ne qizlarga bergan mehrni onamizga berolmaymiz. Tayyorman, xohlaganingcha qiynagin hayot. Hamma sinovlaringga bardosh beraman. Faqat ota onamni qilgin ehtiyot, chunki ularni judayam yaxshi ko'raman. Ota onam tiriklar, o'limdan hech qo'rqmayman. O'lsam, bolajonim deb yig'lashlaridan qo'rqaman. Bir tiyinlik qadri yo'q bu dunyodan qo'rqmayman. Man ertaga ota onamdan ayirishdan qo'rqaman. Qo'llarimni ochib qilaman go'zal duo. Iltimos sendan yolvoraman Xudo, atirgulni bargidan qil senam judo. Onamni bolam deb yig'latma Xudo. Yelkamda ko'tarib sizni olib borsam man Makkaga. Teng kelmas ona bir kecha aytgan allangizga. Kecha kunduz uxlamay bizaga yetganingizda alla. Shirin ovozingizni eshitarkan hatto yetti mahalla. Ona farzandini tug'ib unga yaxshi mehr berarkan. Har bitta farzand tuqqanda bechara o'lib tirilarkan. Farzand onasini yo'qotsa tuproqqa ko'mguncha yig'larkan. Ona farzandini yo'qotsa o'zi tuproqqa kirguncha yig'larkan. Ko'zlarim oqu qorasi o'zingizsiz onajon. Juda ko'p yig'latganman sizni man nodon. Mani kechiring iltimos mehribon volidam. Duo qilaman ko'zlaringiz yig'lamasin hecham. Mani suyangan tog'im o'zingizsiz otajon. Juda ko'p azob berganman sizga man nodon. Mani kechiring iltimos qiynarman vijdon. Qilgan xatoyimni tushunib yetdim allaqachon.